Biz davom etamiz va navbatdagi suhbatdoshimiz yana bir latofatli taekvondochi qiz Svetlana Osipova. Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz qanday? Hammasi yaxshi, rahmat. Hammasi zo'r. Trenirovkalar bilan charchamayapsizmi? Bo'ladi, hozir qattiq tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Shu olimpiadadan so'ng bir yil, bir oy qoldi. Shuning uchun bor kuchimiz berib ishlayapmiz. Yaxshi. Qachon va qanday oilada tavallud topgansiz? Men 2000-yilda Toshkent viloyatida tug'ilganman. Qanday oilada? Oilada necha kishi? Shu haqida bemalol gapiring. 2 kishimiz, men va akam. Akam 92-yil. Hozirgi paytda programmist bo'lib ishlaydi. Oyim uy bekasi va dadam hunarmand ishlaydilar. Demak, oilangizda faqat siz sport bilan shug'ullanadi. Ha, shunaqa. Sportga o'zi kirib kelishingizga nima turtki bo'lgan? Taekvondoga kelishimdan avval oldin tennis bilan shug'ullanardim. Katta tennis bilan shug'ullanardim. Aynan treniravka paytida bir kishi keldi, aytdi, bir o'zingni taekvondoda sinab ko'rsang yaxshi bo'lardi. Keyin ahamiyatam bermadim. 3-4 marta yana kelgandan keyin уже sal uyaldim, chunki yosh katta kishi edi. Shu men birinchi murabbiyim bo'ladi. Sobirov Pahlavon hozir ham uni nazoratida shug'ullanaman. Shu необычный desam bo'ladi. Kutmagandek kirib qoldim taekvondoga. Tushunarli. Taekvondodan boshqa sport turlari kuzatib borasizmi? Oldin o'zim ham aytgandek katta tennis bilan shug'ullanardim. Katta tennis shug'ullanganimdan avval dzyudo bilan gimnastika bilan shug'ullanganman. Oho, to'rtta sport turi bilan shug'ullangansiz. Lekin hozir aynan taekvondo bilan shug'ullanganimga gimnastika, dzyudo ham, tennis ham yordam bergan. Yordam bergan, tushunarli. Nima uchun aynan taekvondo, masalan, boshqa sport turlari, dzyudo yoki tennisda ketish haqida o'ylab ko'rmaganmisiz? Trenerim sababchi bo'lgan, meni qiziqtirib qo'ygan, aytganlar, bir marta o'z trenirovka qilib ko'rgan, o'zing keyin bilib olasan, xohlasang ketasan, xohlasang qolasan deb shunaqa qilib qoldim. Hozir ikki mahal mashg'ulot o'tayapsizlar. Juda ham bandsizlar, ko'rib turibmiz. Mashg'ulotlardan bo'sh vaqtingizda nimalar bilan shug'ullanasiz? Bo'sh vaqtida asosiy dam olishga harakat qilamiz. Ko'proq восстановление bo'lish uchun, keyingi treniravkaga tayyorlanish uchun uydagilar bilan gaplashamiz. Ko'pchilik telefonda o'tiradi, kitob o'qiymiz. Institutda o'qiymiz, shuni ham zadaniyalarni bajarish kerak. Ajoyib. Rasmga tushishni juda yaxshi ko'rar ekansiz. Bu hobbimi siz uchun? Yo'q, unaqa deyolmasdim. Unchalik rasm tushishga yaxshi ko'rmayman. Instagramdagi sahifangizga qaragandan bunaqa fikr bildirmagan bo'lardi. Bilmadim, lekin oxirgi paytda shunaqa bo'lib qoldim, lekin undan avval rosa ham uyalchang edim. Tabiatan juda quvnoqsiz. Sizni nima xafa qilishi mumkin? Ko'pincha ahamiyat bermaslikka harakat qilaman. Lekin shunaqa payt bo'lganda bilmayman. Eng ko'p yoqmaydigan narsa odam aldasa, men bilib turgan paytimda aldasa yoki o'zini fikrini yilmoqchi bo'lsa, menga shu nastroyem tushirishi mumkin deb o'ylayman. Demak, yolg'onni yoqtirmaysiz. Yolg'on juda ham yoqtirmayman. Tushunarli. Nohaqlikka qanday chidaysiz? Nohaqliklar xalqaro turnirlarda ko'p qatnashgansiz. Ularda qanaqadir nohaqliklarga duch kelganmisiz? Yo'q, unaqa bo'lmagan. Unaqa bo'lmagan. Bilishimcha, mushuklarni juda yaxshi ko'rasiz. O'zingiz ham mushugingiz bor. Mushuklaringiz nechta o'zi? Bitta mushugingiz bor. Lekin yana xohlayman, lekin dadam qo'ymayapti. Dadasi qo'ymaydi. Chunki har doim bor desan, biz akarimiz u xolasi olib ketgan nechta bo'lsa ham deb tashidilar. O'zi mushuklarga boshqa hayvonlarni ham yaxshi ko'rasizmi yoki faqat mushuk? Ha, itlarni ham yaxshi ko'raman. Itlarni ham yaxshi ko'rasiz, lekin mushugiga boshqacha ham. Yo'q, ikkalasiga ham qanaqadir. Ikkalasini ham bir xil teng yaxshi ko'raman. Uyda bitta mushugim bor va ikkita itim bor. Laqabi nima sir bo'lmasa?
Ismi. Ushigim Semyon. Semyon. Itimi bittasi Chita, bittasi Chernish degan. Chiroyli. Qaysi raqibingiz sizga ko'proq muammo tug'dirgan, sizga noqulay raqib bo'lgan? Shu haqida nima? Bir 4 marta Iron bilan tushganimda 4 marta yutqizganman bitta qizga. U juniorligimdan, shu kichkina bo'lganimdan yutqizganman unga, lekin oxirgi musobaqada Turkiyada o'tgan yilda men uni yutganman. Shu yutganim uchun juda ham xursandman, chunki oldingi qilgan xatoimni qilmadim, harakat qildim qilmaslikka, shuning uchun yutdim. Va yana bitta raqibim bor, u Velikobritaniyadan. Shu bilan 3 marta tushganman. U 3 karra jahon chempioni, olimpiya o'yinlari bronza medalini sovrindori va yana ham Yevropa Grand Slam Grand Prix chempioni. Ko'p martali. U bilan 3 marta tushganman, 3 marta yutqizganman. Bitta ochkoga, 2 ochkoga yutqizganman. Но keyingisida yutaman. Eng qiyin jangingiz haqida eslasangiz, o'sha haqida gapirsangiz. Eng qiyin jangingiz haqida gapirib bersangiz. Eng qiyin jangim shu Velikobritaniya qiz bilan o'tgan 2019-yil Sofiya shahrida Grand Prix degan musobaqada. O'shanda biz medal uchun ko'rishganmiz. Men bitta ochkoga yutqizganman, lekin yutishga imkoniyatim bor edi, bor kuchimni bera olmadim degan o'yliman o'zim ham. Oxirgacha ishlolmadim deb o'yliman. Qachondir taekwondodan ketasiz-da, o'shandan keyin yana trener sifatida taekwondoga qaytish niyatingiz bormi yoki o'zingizni boshqa sohada sinab ko'rmoqchimisiz? Bilmadim. Nima bo'lishini bilmadim. Taekwondoni tugatganimdan keyin balki trener bo'larman, balki boshqa joyda ishlarman, lekin точно bilaman, sport ichida hali ancha yuraman deb o'yliman. Tushunarli. Eng katta orzuingiz nima? Eng katta orzum o'zim o'ylagan niyatlarimni bajarish. Faqat olimpiya o'yinlarida emas, faqat jahon chempionatida emas, boshqa sfera nima bo'ladi? Sfera. Soha. Boshqa sohalarda. Sohalarda, boshqa sohalarda ham. Tushunarli. O'sha orzularingizni hammasi ushalishiga tilakdoshmiz. Ajoyib suhbat uchun sizga katta rahmat. Olimpiada va boshqa nufuzli turnirlarda yurtimiz bayrog'ini baland ko'tarishda charchamang. Rahmat. Rahmat kattakon, rahmat.